Assalomu alaykum. Boshlangan haftaning birinchi kunida bo'lib o'tgan yangiliklar bilan tanishtirib, efirda xabarlar axborot dasturi. Studiyada Madina Ulug'bekqizi. Avval bugun yangiliklardan qisqacha. Elektr energiyasiga bo'lgan tarif 1-avgustdan boshlab qimmatlaydi. Olay rayonida mahalliy yashovchilar bepul tibbiy nazoratdan o'tmoqda. Har bir ayıllardan şu desol kirbeni aksiya jürüp atatdı. O şahırda bollarını himoya qilish kuni munosabati bilan bepul muzqaymoq tarqatıldı. 500 adamga, 500 balaga tarqatıldı deb turamiz. Elektr energiyasiga bo'lgan tarif 1-avgustdan boshlab qimmatlaydi. Bu haqda bugun matbuot anjumanida o'tin energetika kompleksini yo'lga qo'yish bo'yicha agentlikning rahbari Nurbek Elebayev bildirdi. Uning ta'kidlashicha, prezident Almazbek Atambayev bilan hukumat rahbari Temir Sariyev elektr energiyasiga bo'lgan narxni ko'tarish muddatini jildirib, tarif siyosatini qayta qarab chiqishni topshirgan. Bu vaqtgacha 1-iyundan boshlab hozirgi vaqtda 1 kilovatt soatiga 70 tiyindan to'laganlar 84 tiyindan 700 kilovatt soatdan oshiq foydalan yangilari esa 2.20 tiyindan to'lashi aytilgan edi. Payshanba kuni esa prezident Almazbek Atambayev elektr energiyasiga bo'lgan narxni qayta qarab chiqishni taklif qilgan. Davlat rahbari hukumatga qish mavsumi og'ir keluvchi tog'li hududlarni e'tiborga olishni ta'kidlagan. Qirg'izistonda bolalarga zo'ravonlik ko'rsatgan bachavozlarga o'lim jazosini qabul qilish uchun imzo to'plash aksiyasi boshlandi. Bu haqda bugun Azadqa Qalas harakatining rahbari Jengish Moldaqmatov bildirdi. Uning so'zlariga ko'ra, aksiya ikki qismdan iborat bo'lib, bir oy davom etadi. Aksiya davomida imzo to'plash varaqalari har bir siyosiy partiyalarga, masjid madrasalarga hamda cherkovlarga tarqatiladi. Mazkur harakat bu vaqtgacha bachavozlikda gumonlanganlarni qo'lga olganlar uchun pul mukofotini ham e'lon qilishni qo'shimchalagan. Qirg'iziston so'nggi vaqtlarda bolalarga nisbatan zo'ravonlik bo'yicha muhokamalar kuch olgan. Olay rayonida mahalliy yashovchilar bepul tibbiy nazoratdan o'tishmoqda. Bunda imkoniyat 21 maydan 4 iyungacha salomatlik karvoni deb nomlangan aksiya asosida amalga oshib, 4000 dan ortiq fuqaro tibbiyot xodimlarining nazoratidan o'tdi. Shifokorlar O'sh shahridan jo'natilib, ular o'zlari bilan birga yetishsiz bo'lgan tibbiy apparatlarni ham olib borishgan. Bundan tashqari, rayonda yetishsiz bo'lgan shifokorlar ham aksiyaga jalb qilingan. Aksiya haqida batafsil navbatdagi lavhada. Qaysini so'ratadi? Musa Kalinovning buyragini o'ng tarafi bezovta qilib, shifokor ko'rigiga borishni rejalashtirib yurgan edi. Allayda kerakli anjomlar yo'qligi sababli o'shda tekshiruvdan o'tishga bel bog'lagan. Biroq o'shga kelishni imkonini topa olmayotgan edi. Bugun esa tilagi amalga oshib, o'shning shifokorlari u yashagan yerga keldi. Imkoniyatdan foydalanib tekshiruvdan o'tganidan quvonmoqda. Agrip yemidan o'shdan kuchli vrachlar kelib turgandan so'ng ko'rinmayin deb aqtli bekerek. O'shga yetalmayotgan emetkenlarga juda yaxshi bo'ldi. Ingaylı oldu. Sebebi o'shga bor kerak, o'chib ko'tarib kerak. Bu yerdan napravlen olish kerak. Agar bu yerda yaxshi deb napravlen olish yo'q, ko'raverak. Deb nomlangan aksiya Allay rayonida 21 maydan o'z faoliyatini boshladi. O'shdan shifokorlar jalb etilib, Allayda yo'q bo'lgan apparatlarni o'zlari bilan birga olib borishgan. Mahalliy shifokorlar esa yashovchilarni bir kun avval oilaviy shifokorlar markaziga chaqirishgan. Temperatura qanchalik chiqadi? 37.38. Aksiya rayondagi har bir qishloq hududida tashkil etilmoqda. Tibbiy xodimlar qishloqdagi barcha aholini bepul tekshiruvdan o'tishmoqda. Bugun esa rayon markaziga navbat yetib, hududdagi yashovchilar shifokorlar ko'rigidan o'tishdi. Tadbir Salomatlikni saqlash ministrligi tomonidan amalga tatbiq etilmoqda. Xitoy grafik bilan bizda 14 oylik muddat, 62 oy bor. Har bir oylardan shu desol kirbeni aksiya jürüp atatdi. Bugungi kungacha shu 29-na chein bizdin ödön kaylık müddürde bol öttü. Bunda 4000'den aşık bizdin jarandar şu özümden soğukların görsetişti. Bepul tibbiy ko'rik rayon oilaviy shifokorlar markazida 2 kun davom etadi. Unda yashovchilar kardiolog, nevrolog, xirurg, onkolog, akusher-ginekolog, pediatr mutaxassislari tomonidan tekshiruvdan o'tishadi. Ularga rayondagi shifokorlar ham ko'mak ko'rsatadi. O'sha ma'lumot berganmiz.
ошо элдерге айтып койгула деп. Анан көбүнчө келгендер диспансерде учетто турган хронический оорулар менен келген оорулуулар, анан башка оорулуулар деле өздөрү көрүнүп алайлы деп өзүнүн ден соолугуна кам көргөн адамдар келип атышат. Азыр УЗИ аппаратына түшкөндөр көп болуп атат, анан хирургка көрүнгөндөр көп болуп атат, анан кардиологко көрүнгөндөр көп болуп атат. Булар өздөрү менен ЭКГ, жакшы ЭКГ аппараттарын алып жүрүшөт. Анан УЗИ аппаратты биздин УЗИ аппаратты иштетип атышат. Бирок УЗИ специалисттер өздөрүнөн келди. Саламатлык карваны Алайдагы ишене 4-июнда якунлайды. Көчмө тиббий гурух махалля аholanын саламатлыгын текшерип гана калмастан, худуттагы шифокорлор менен тажрибе алмашышат. Таъкидлеп өтсөк, худду шундай акция азыркы вакытта Нарын, Ысык-Көл жана Ош облусунун бир катар худуттарында өткөзүлмөктө. Хилола Ашурова, Назгүл Ахунова, Айбек Беделбеков, Унтумак. Giyohvand moddalarga qarshi kurash xizmatining ma'lumotiga ko'ra, so'nggi 10 kun ichida giyohvand modda tashish bilan bog'liq 12 jinoiy ish qo'zg'alib, 821 kg'dan ortiq giyohvand modda qo'lga olingan. Ularning ichidan geroin, marixuana ko'p uchraydi. Ichki ishlar ministrligining vakili Rossiyada so'nggi 2-3 yil ichida giyohvand modda bilan bog'liq jinoiy ishlar ko'payganligini, bunga Qirg'iziston fuqarolari ham aralashayotganligini ta'kidladi. Mazkur jinoiy ish bilan qo'lga olinganlarning asosiy qismi 21-25 yoshdagilardan tashkil qiladi. Mehnat, muhojirlik va yoshlar ministrligi hozirgi vaqtda mamlakatda ishsizlarning soni 92 mingdan ko'pligini bildirdi. Ularning 52%dan ko'pini ayollar tashkil qiladi. Statistik ma'lumot bo'yicha ishsizlarning ko'pchiligi Jalobod obasida. Mazkur hududda 13 mingdan ortiq fuqaro ishsiz. Keyingi o'rinda Osh obasi. Aniqroq aytganda Osh obasida 11 mingdan ortiq fuqaro ish izlamoqda. Botken, Norin, Chuy obaslarida hamda Bishkek shahrida ishsizlarning soni 6-7 ming atrofida. Talas va Sukol obaslarida ish izlaganlarning soni 5 mingga yetmaydi. Mutaxassislar berilgan ko'rsatkichlar norasmiy hisobda bundan ham ko'p bo'lishi mumkinligini ta'kidlashadi. Birinchi iyun bolalarni himoya qilish kuni. Shu munosabat bilan bugun hududlarda turli tadbirlar tashkil qilindi. Kelajak avlodni bayram bilan tabriklash maqsadida O'sh shahrida konsert dasturi o'tkazilib, tadbir urfga aylanib qolgan bo'lmas qaymoq berish bilan davom etdi. Shu bilan birga turli millatlarning taomlari, shirinliklari yarmarkaga qo'yildi. Tadbir bolalarni bayram bilan tabriklash, shuningdek, millatlararo birdamlikni mustahkamlash maqsadini ko'zlaydi. Bu kunni sabrsizlik bilan kutgan bolalarning kayfiyatlari ko'tarinki darajada bo'ldi. Birinchi ularga konsert dasturi taqdim etildi. O shahridagi kelajak san'at bolalar markazining iste'dodlilari jalb qilinib, ular bu kunni o'zgacha o'tishiga o'z hissalarini qo'shishdi. Bu yil nevralarim olib keldim. Biroq yilda qaraganda bu yil yaxshi qo'y oilalar. Bekir Morajni tarqatadat, o'nchiqdan bekir. Biz de razımız şu baldardı. Baldardın gönlünü götürse bizim de gönlünüz götürülettir. Сегодня день детей праздник. И столько народу. Поздравляем всех людей, всех детей мира. Балдарына дилек концертлерге атат, жакшы уюштурушуптур. Уюштуруучуларга чоң рахмат. Ушундай балдар үчүн көңүлдүү музыкаларды коюп, балдарды жакшы эс алдырган болот. Bugungi bayramda bolalarni tabriklabgina qolmay, ularni millatlararo do'stlikni mustahkamlash uchun hissalarini qo'shishga chaqirishdi. Bu kabi tadbirlar ularning do'stligini mustahkam bo'lishiga sharoit yaratadi, deydi uyushtiruvchilar. Baldarga layiqtalgan atayin tamoq ish ko'rgazmasini tayyorladi. Baldarga arnalgan tattularni, tort, yana boshqa tamoqning turlarini tayyorlab, mana bugun shu yerda baldarga ko'rgazmasini uyushtirib, shuni baldarga beramiz. Bundan tashqari балдарга атайын жанак таттуу мороженое деп коебуз го. Ошондой белектерди тартуулап 500 балага таркаталы деп турабыз. Тадбир давамында балалар үчүн махсус барча миллиатнын таомлары, буюмлары көргөзмөсү уюштурулду. Келген мехмонлор улардан бахам көрүштү. Bayramona tadbirga O'sh shahri va yaqin rayonlardan barchasi bo'lib 500 ga yaqin bola taklif qilingan. Bolalarni himoya qilish uchun barcha sharoitlar yaratilganini O'sh shahrining meri Aytmamat Qadirbayev ta'kidladi. Bor-bordoq ayantda bo'lsa, baldarning bugun o'sha surat taqmo konkurslari bo'lib o'tadi. Ichki ishlar boshqarmaligi tomonidan baldarni biz qo'rqoyimiz degan
іс-шаралары өтіп жатат. Мынау шаһардың Борбордық парктарында, Токтогул паркында бүгінгі күнде ошо балдарға арналған аргандай бір ойынды оқтыр өтіп жатат. Бүгінгі күнде ошо парктардағы аттракциондар бүт бары балдар үшін бекер болады. Bugungi bayram mahalliy rahbariyat Qirg'iziston Ellar Assambleyasining O'shdagi bo'limi va Do'sti jamoatchilik birlashmasi tomonidan uyushtirilgan. Moliyalashtirish esa etnoslar aro muomalani va mahalliy o'z-o'zini boshqarish bo'yicha davlat dasturining zimmasida bo'ldi. Мы организовали показы всего обратно. Бүгүнкү салтанат үчүн бардык аракеттерди көрдүк. Жаш муун када салтты. Улуттук маданий баалуулуктарды унутпаса деген ойдобуз. Ошон үчүн мындай иш-чараны уюштуруу керек деп ойлойм. Обрады, традиции. Tadbir yakunida bepul muzqaymoqlar tarqatildi. Eslatib o'tsak, 1-iyun bolalarni himoya qilish kuni 1949-yili ayollarning xalqaro demokratik kengashi sessiyasida qabul olinib, har yili nishonlanib keladi. Ranoy Nazarova, Jildiz O'rozmatova, Nadir Bo'ronbayev, Intimaq. Bolalarga bag'ishlangan tadbir Olay rayonida ham o'tkazildi. Har yilda bolalarning himoya qilish kuni munosabati bilan o'tkaziluvchi tadbir joriy yilda boshqacha ruhda nishonlandi. Aniqroq aytganda, bayram bu vaqtgacha har bir qishloq hukumatida o'tkazilgan bo'lsa, joriy yilda markaziy maydonda tashkil qilinib, bolalarga shirinliklar hamda sovg'alar ulashildi. Tadbirdagi yana bir ko'rinish bog'cha bolalari tomonidan taqdim etildi. Bolalarni tabriklash maqsadi bilan o'tkazilgan tadbir haqida navbatdagi lavhada. Yil sayin bolalarni himoya qilish kuniga bag'ishlangan tadbir bu yil Oloy rayonida har yilgidan boshqacha nishonlandi. Aniqrog'i, avvallari har bir qishloq hukumatida o'tkazilgan bo'lsa, bu yil markaziy maydonda katta konsert programmasi bilan birgalikda uyushtirildi. Konsert programmasi bog'cha yoshidagi bolalar tomonidan ijro etildi. Gulcha qishloq hukumatidagi 6 nafar bolalar bog'chalarining tarbiyalanuvchilari birgalikda tayyorlab kelgan kuy-qo'shiqlarni taqdim etishdi. Har bir bog'chaning alohida formasi bayramga yanayam fayz qo'shdi. Yaxshi bo'ldi konsert. Qizlar son birishdim. Qirg'iz kuni kiyishimni yaxshi bilishdim. Ukam bilan keldim. Hozir al atam bilan birga yurib, balmuzoq berishdi. Al ayvat ekan. Bolalarni himoya qilish kuniga bag'ishlangan tadbir faqat konsert programmasi bilan cheklanib qolgani yo'q. O'spirimlar uchun shirinliklar va sovg'alar tarqatildi. Bolajonlarga atab tayyorlangan muzqaymoqlar barchani teng quvontirdi. Sovg'alar esa 100 nafar kam ta'minlangan oilalarning bolalariga rayon administratsiyasi tomonidan berildi. Nomer 2-chi balabaqcha. Andan keyin bayerdan tursin nomer 3-chi balabaqcha. Bu yerda 23 tog'aloq jetim baldar bor, 46 жарым жетим балдар бар. Ошолорго атайын райондук мамлекеттик администрациядан ушу балдарга биз да белек даярдаганбыз. Андан сырткары ушу 6 балдар бакчасына тең ушул мугалимдерге атайын бала бакчаларга өз белектерди даярдалганбыз. Гүлчү айыл өкмөтү менен биргеликте. Sovg'alar topshirilgandan so'ng hukumat vakillari so'zga chiqdilar. Ular mamlakatimiz kelajagi bolalar ekanligini aytib, ularga baxtli bolalik davrini surishni va vatankoriga yaraydigan o'g'il-qizlardan bo'lib kamol topishini bildirdilar. Eslatib o'tamiz, mana shunday bayram tadbirlari Oloy rayonining 14 ta qishloq hukumatida bo'lib o'tdi. Milliy statistika komiteti o'tgan yilga nisbatan maosh 8.4% ko'tarilganligini e'lon qildi. Lekin xalqaro izlanish ishlarining natijasida Qirg'iziston oylik haqi oshirilanuvchi davlatlar qatorida qolmoqda. Rasmiy ma'lumotlar bo'yicha hozirgi vaqtda qirg'izistonliklarning o'rtacha oylik haqi kichik ishxonalarni hisobga olmaganda 12.071 so'mni yoki 198 AQSh dollarini tashkil qiladi. Tahlilchilarning bildirishicha, iqtisod, qurilish hamda ma'muriy idoralarda ishlaganlarning oylik maoshi boshqalarga nisbatan ko'tarilgan. Hozir esa shu kabi xalqaro maydondagi yangiliklar bilan hamkasbim Umida Mirzabayeva tanishtiradi. Donetsk Respublikasining harbiy xodimlari o'tgan kecha kunduzda Ukrainaning harbiylari 30 marotaba ularga qarata o'q chiqarganini xabar qilishdi. Otishmadan mahalliy aholini 2 kishi halok bo'ldi. Biroq Kievning tartib soqchilari bu otishmaga Donetskning harbiylarini ayblamoqda. Ular minomyot va bir qancha portlovchi moddalar bilan otishganini aytishgan. Shu bilan birga Ukrainaning 2 harbiy xodimi halok bo'ldi. BMTning ma'lumotiga ko'ra, ikki tomonning kelisha olmaganidan shu kungacha 6000 dan ortiq aholi jabrlangan.
Janubiy va Shimoliy Osetiyaning mashg'ulot darasida Rossiyaning harbiy xodimlari va mingga yaqin uchuvchisiz uchoqlari harbiy mashg'ulotlarni o'tkazishdi. Bu haqda Janubiy Osetiyaning harbiy okrugidan xabar qilishdi. Ularning ta'kidlashicha, qish oylarida o'tgan mashg'ulotlarga mahalliy harbiy xodimlar qatnashgan. Unda maxsus va taktik darslar o'tilib, bir necha qurol aslahalarni va mingga yaqin uchuvchisiz uchoqlar apparatlar sinovdan o'tkazildi. Xitoy hukumati fuqarolarga bundan keyin jamoat joylarida aholi ko'p yurgan ko'chalarda va jamoat transportlarida tamaki chekish taqiqlandi. Shu bilan birga kafe, restoranlarda va kasalxona, maktablar atrofida tamaki chekkan kishiga katta miqdordagi jarima solinishi ham ma'lum bo'ldi. Hozirda o'lkada 300 milliondan ortiq fuqarolar tamaki chekadi va uning oqibatida yiliga 1000dan ortiq odam hayoti bilan xayrlashadi. Suriyaning Turkiya bilan chegaradosh bo'lgan El-Hasika provinsiyasining Qamishli shahrida joylashgan kasalxonada portlash sodir bo'lib, 20dan ortiq odam halok bo'ldi. Nobud bo'lganlarning ko'pchiligi yosh bolalardir. Shu bilan birga 30ga yaqin kishi og'ir jarohat oldi. Yong'in gospitalning yonilg'i moylarini saqlovchi joydan chiqqan. Hozirda portlash sabablari aniqlanmoqda. Tinch okeanda kuzatilgan Andres dovuli o'tgan kecha kunduzda kuchga kirdi. Bu haqda Meksikaning meteorologiya xizmatidan xabar qilishdi. Ularning ma'lumotida kuchli shamolning tezligi soatiga 205 kilometrni ko'rsatmoqda. Dovul Los-Kabos shahridan 1.2 ming chaqirim oraliqda turibdi. Meteorologlar dovul kuchli tezlik bilan sharq tomondan jilib borayotganini bildirishdi. Shu bilan birga shamolning kuchi 3-chi darajadagi ko'rsatkichga yetganini qo'shimcha qilishdi. Nepalda kuchli zilziladan keyin maktablar qayta ishlay boshladi. Aprel oyida sodir bo'lgan zilziladan 8 mingdan ortiq kishi halok bo'lgan edi. Ma'lumotlarga ko'ra, halokatdan 8 mingga yaqin o'quv markazlari vayron bo'lgan. Davlatda buzilgan maktablarning o'rniga UNICEF tashkiloti vaqtinchalik dars o'tuvchi joylarni qurib berishdi. Qurilish ishlariga bambuk va brezentlar qo'llangan. Yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz mana shularni tashkil qildi. Bu va boshqa ma'lumotlar bilan www.intimaq.kg saytidan ham tanishishingiz mumkin. Ko'rishguncha xayr, omon bo'ling. Народ, подскажите, где ваша качественная стоматология? Здар, бизнес шарда, сапату сулук салону, кайда жайгашканын билесиздер би? Калелин көчөсүндө гүй зудлик менен салтылат. Мен машина алайын деп жаттым эле. Быйымы болсо 34-чү кузовтан. Пошфорум.kg. Интернет-форум Южной столицы. Тут каждый найдет свое. Assalomu alaykum. 2-iyunga bo'lgan ob-havo ma'lumoti bilan tanishib oling. Ob-havoning homiysi Janubiy internet forumi oshforum.kg sayti. Qirg'iziston Respublikasi ob-havoni kuzatish markazining bergan ma'lumotiga ko'ra, ertaga tog'li hududlarda yog'ingarchilik kutiladi. Hatto eskan shamolning tezligi sekundiga 4-9 metrga yetadi. Havoning harorati kechasi Batken oblastida 9-14, kunduz esa 24-29 daraja issiq bo'ladi. Oshobusda kechasi 11-16, kunduz esa 25-30 daraja issiq bo'lishi kutilmoqda. Jalobodda kechasi 11-16, kunduz esa 25-30 daraja issiq. Narin oblastida kechasi 3-8 daraja iliq, kunduz esa 15-20 daraja issiq bo'ladi. Talas oblastida kechasi 8-13, kunduz esa 24-29 daraja. Issiqko'l oblastida kechasi 6-11 daraja iliq, kunduz esa 16-21 daraja issiq bo'lishi kutiladi. Chuy oblastida kechasi 11-16, kunduz esa 25-30 daraja issiq bo'ladi. Poytaxtimiz Bishkekda yog'ingarchilik kutilmaydi. G'arbdan eskan shamolning tezligi sekundiga 4-9 metrga yetadi. Havoning harorati kechasi 14-16, kunduz esa 27-29 daraja issiq bo'ladi. Shahrimiz O'shda ham yog'ingarchilik kutilmaydi. G'arbdan eskan shamolning tezligi sekundiga 4-9 metrga yetadi. Havoning harorati kechasi 14-16, kunduz esa 28-30 daraja issiq bo'ladi. Sizlar 2-iyunga bo'lgan ob-havo ma'lumoti bilan tanishdingiz. Ob-havoning homiysi Janubiy internet forumi oshforum.kg sayti. Izlaganingizni barchasini topasiz. Ob-havo ma'lumoti bilan esa men sizlarni Dilafruzada Janova tanishtirdim. Salomat qoling.
Народ, подскажите, где ваша качественная стоматология? Здар, бизнес шарда, сапату сулух салону, кайда жайгашкан билесиз дерби? Калелинка часты гюй, зудлик на салтлад. Мен машина алайын деп жаттым эле. Буйымы болса 34-чү кузовтан. Пошфорум.кг. Интернет-форум южной столицы. Тут каждый найдет свое.